Dadaxon Hasanov intervyularida ko'rib qoldimda, juda ko'pchilik o'sha mustaqillik yillarida muxolif tuzilgan. Islom Karimov paytda Muhammad Solihni bular prezidentlikka nomzod qilib ilgari surilganda ikkitasi. Qolgan muxoliflar hammasi Amerikaga, Yevropaga, Turkiyaga hamma joyga qochib ketgan. Bitta Dadaxon Hasanov O'zbekistonda qolgan. Shu nima deyapti, aytadiki, inson bir narsaga qarshi chiqdingmi, qochma. Kurash qilmoqchimisan, o'z yurtingda turib qil. Qamab qo'yadi-da u bu. Qamasang ham shu qamoqxona ham O'zbekistonniki, shu vatanning bir bo'lagi shu ham. Qamasang ham O'zbekistonda qama. Xor bo'lsang ham O'zbekistonda bo'l. Xalq yesa ye, ichsa ich, tursa tur. Bu haqiqiy vatanparvarlik. U ketib, chetda turib olib gapirib, unaqa u vatanparvarlik, u muxolif emas u. U hammasi o'zining shaxsiy manfaatga ketgan. Haqiqiy vatanparvar insonlar otsa ham shu yerda qoladi. Otuvga bo'lsa ham shu mamlakatni tanlaydi. Shu yurt uchun, millat uchun o'limga tik boqadi. Buni haqiqiy, bunda boshqa g'oya yo'q, bundan pul yo'q, boshqa narsa yo'q. Shuning uchun bu shu yerda turib kurashadi. Endi gapirib chetga chiqib olib qochib turib, chetdan turib yomonlab o'tirganlar maqsadlari boshqa. Uni fikrlarida, boshqalarning tagida boshqa maqsad bor. Bo'lmasa nimaga? Kelsa adolatli gapirsa, boshqa bo'lsa, hech bo'lmasa haq yo'lda qamalgan bo'ladi. O'zi ishonmaydi-da g'oyasiga, tushunayapsizmi? O'zi ishongan odam qo'rqmaydi.